Farg'onada bojxonachilar tomonidan umumiy qiymati 145 million so'mlik 152 dona freon tovarlari vaqtincha saqlovga olindi. Bojxona ko'rigi davomida hujjatlar bilan bog'liq qanday kamchiliklar aniqlandi? Bu haqda batafsil muxbirimiz navbatdagi lavhada so'z yuritadi. O'zbekiston Respublikasi sazonni buzuvchi modellardan foydalanishni to'xtatish milliy dasturi bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Xalqaro miqyosda global isishning yuqori salohiyatli muqobil modellardan foydalanish bilan bog'liq bo'lgan xavf-xatarlarni maksimal hisobga olgan holda azonni buzuvchi modellarni foydalanishdan chiqarishga qaratilgan qarorlar qabul qilingan. Azonni buzuvchi modellardan foydalanishni to'xtatish milliy dasturni amalga oshirishga qaratilgan azon buzuvchi modellar va tarkibida ular bo'lgan mahsulotlarning O'zbekiston Respublikasiga importi davlat tomonidan tartibga solinadi. Mazkur tovarlarning O'zbekiston Respublikasiga import qilishga tegishli ruxsatnomalar bo'yicha amalga oshirilishi belgilangan. Farg'ona viloyat bojxona boshqarmasi, vodiy tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti xodimlari, bojxona qo'mitasi va boshqarma kontrabandaga qarshi kurashish xodimlari tomonidan xorijdan Marlon shahrida faoliyat yurituvchi korxona nomiga olib kelingan tovarlarni import qilish maqsadida taqdim etilgan bojxona yuk deklaratsiyasi asosida bojxona omborida ko'rikdan o'tkazildi. Bojxona ko'rigi davomida hujjatlarda ko'rsatilgan freon tovarlarning O'zbekiston Respublikasiga import qilishda ruxsat nomalar talab etiladigan azonni buzuvchi moddalar ro'yxatiga kiritilganligi o'rganildi. O'tkazilgan bojxona ko'rigi natijasida umumiy qiymati 145 million so'mlik 152 dona tarkibida azonni buzuvchi moddalar mavjud bo'lgan tovarlarning esa ro'yxatiga kiritilgan freon tovarlarini tegishli ruxsatnomalarsiz import qilinishiga chek qo'yildi. Mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Zamon informatsion tahliliy dastur uchun Farg'onadan.